Salam aleyküm. Mən adım Ruslan. Bugün aylanıp tushirib chiqdik. 42 yoqlarni, 2 maktab yoqlarni aylanıp tushirib chiqdik. Yana endi 38 Mazillarni ko'chasini tushiramiz. 38 yoqlarni. Sizlar uchun xudo xohlasa merlarni tushirib chiqamiz. Kimlar yer yoqadi bo'lmasa, meni yodıma tushmaydigan yerlar bo'lsa, kommentariyada yozib bilasizlar. Ko'rgan zatlaringiz ko'rlaringiz yoqsa, like bosib bilasizlar. Bera meni Düyachining yanında turibmiz, kafeni. Aylanib ham meni tushirib chiqmaq mendan. Like bosib bilasizlar. Tamam. Baliq bormi baliq? Qani tutdingizlarmi? Tutdingizlarmi baliq? Tutdingizlarmi baliq? Baliq tutdingizlarmi? Ading kim seni? Palvon. Palvon? Görashchimisan? Görashchimi? Ayşe görashchi. Ha, görashchi emasmisan? Palvon qo'rading ha? Ha, bo'pti-da. Uşa çıkan mı lan? Aç gel lan. Aç gel. Aç. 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 Aç gel lan. Aç. Aç gel lan. Aç. Молодец. Ух. Yine getir bu. Qani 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 qani. Hadi hadi hadi. Qani qani. Aç gel lan. Aç. Aç. Aç gel. Aç. Yomon bet ekan u qo'chqa. Bir safar suzamagan desa 2-3 safar suzdi u. Adım Ruslan, Danisla. Короче, kommentariyada yetmagan detallar bor ekan, o'sha detallar borada ishga chiqmadim. Ularni tushirib bo'ldik, ya'ni 9 etaj klubdan 18-maktabga qachaldim. O'zim 12 etaj yoqdan Ruhiyat ko'shkini yo'lini achaldim. Detal yetmagan ekan, shuni bartirib tushirib qaytdim. Endi bo'lsa hozir parkka keldik, park ishlab turibdi ekan. Birozroq поддержка bo'lsin deb yaqin yerlarni, qiziqliroq yerlarni videoga olamiz. Ava. Yaxshi, yomon emas. Havo normal, chotki, issiq emas. Odamni aylanib bitdi hammasi. Men ham aylanaman. Men ham odam axir. Aylanib ko'ring, qurib bera-bera yugur-yugur bilan. Yugur-yugur bilan yurib bo'lmaydi axir. Shuningdek gaplar. Alasa ketdi. Микки Маус o'ynavera. Микки Маус, как дела? Yeah, hey, tell me how you feel. Looking like a movie star. Ice drip like Bonnie. Burning Jack and Dirty Honey. Shawty bad, she my Diwali Mastani. Light it up, I'm living every day like it's Diwali. Young Tesha, young Shahrukh, I'm at every party. And you got what I want, it's Sony, yeah. Oyna bu gelinni kuyov bolasi qani buni? Endi berni olamiz videoga. Xudo xolasa nasib etsa ko'ramiz. Qani ko'rik qani nelardan uzoqlab. Hamma yerlar zaxonni Tashovuz bizani Tashovuz qo'shay. Yine yetib keldik parkning ichine. Kimga nima qiziqli bo'lsa, alez normalni o'ylaymiz. Xudo xolasa nasib etsa sizning ko'nglingizga yarar deb umiddamiz. Parkning ichi qattiq ovadan hamma yerga kelishikli chaqalarimiz bilan aylanib kelaymiz. Детский площадка degan yerlari bor. Karusellar hamma zatlar ishlab tur. Aylanib kelib bilarsiniz. Nima zatlar menga adimdan chiqqan bo'lsa, kommentariyada yozib bilingiz. Bo'laysa, sog'lig'ingizga seyreding. Ko'rishgancha.